Qizlar, zakazlarim keldi. Mana, qizlar, zakazlarim keldi. Divine Духи, Eclat, Elvi zakaz qilgan edim. И yana еще pomada. Bilasizlarmi, menga shuncha zakaz qilganim uchun, man 50 balldan yuqori ball yiqqanim uchun menga mana bu духи sovg'aga keldi, qizlar. Еще пробник есть, вот. Пробник есть. Bu Oriflame'ga men a'zo bo'lishimga sababchi inson bor. Ansora degan qiz. Shu Ansora orqali registratsiyadan o'tdim va mana zakazlarimni oldim, qizlar. Скидка aksiyaligi, tezroq ulgurib qolinglar, judayam zo'r. Mana shuncha narsaga, bilasizlarmi, mana bu духи ni qanchalik qimmatligini, menga sovg'aga keldi, qizlarjonlar.